Aman ey,
Teşekkür, katakon rahmetimiz acayip söz, betekrar sanat uçun. Davramızı faizge faiz şükürge şükür ulaşken hışavaz fanında. Davramızı cüdeyen bir uzlarının cazbeli küy koşuğuna ve alıyorları bilen başla bergen tümalımızına betekrar istedat sahaba Farhod aka G'oyipovga hamda ushbu insonimizga yaqindan yordam bergan barcha sozanda akalarimiz sharafiga malol kelmasa bitta chiroyli guldiroz qarsaylar sadosini qarsillatib qo'yamiz azizlar. Yana bir bora hurmatli kelin-kuyovlarimizga bugungi to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Quyoshning nuridan yaralar jahon yana qayta charaqlab, qayta otar tong. Lekin bugungi kun qaytmas hech qachon qaytmagan keksalar yoshligi ishon yoshlikning eng go'zal damlarini qarshi olib turgan kelin-kuyovlarimizni bugungi unutilmas lahzalari bilan muborakbod etish maqsadida bir qancha yaqin insonlar qavmu qarindoshlar ataylabdan vaqt ajratib bugun Shirin bobo tantanalar saroyida jamuljam bo'lishgan. Kelinki shunday ekan hozir davramiz uzra tabrigo tilaklarimizni dil qutlovlarimizni ham o'z o'rnida qarshi olishni boshlaymiz. Va samimiyatla dastavval davramizni badiy maydoniga bugungi oqshomimizning aziz mehmonlaridan biri Roziya opamiz bor ekanlar Bozorova. Dilsora opamizni eng yaqin dugonalar nomidan ayni damda bugungi oqshomimizda mehmonlarimiz qatorida borlar. Ushbu insonimizni davramizni badiy maydonda mikrofonimiz qarshisida qarshi olamiz. Kelin kuyovlarimiz sharafiga atalgan dastlabki tabrik so'zimizni aynan ushbu insonimizdan tinglaymiz. Roziya opa bormisiz? Bozorova. Dilsor opamizni dugonalari nomidan sizni davramizga tabrik o'tilaklarimiz, dil qutlovlarimiz uchun chaqirib olamiz. Keling marhamat. Assalomu alaykum avvalambor. Xush kelibsiz. Qadamlaringizga hasanot. Sizga ham bugungi to'ylar muborak bo'lsin. Arzulardan oppoq libosi kiydi onang. Oppoq ari ro'molingda oq nafis chechak. Oq poyon dastur fagulga to'ldi ostonang. Bu dunyoning oq niyati sensan kelinchak. Osmonda yulduzlar senga qarashar. Sening sochlaringni silab turashar. Kelinlik libosing biram yarashar. Libosing qo'yman aziz kelinchak. Hurmatli davramiz qatnashchilari, aziz mehmonlar, mana bu oqshom bu yerga yig'ilishimizning asosiy sababchilari bo'lmish Dilnuraxon hamda kuyovimiz, kuyovimizning Xudoyberdi jonlarining baxtu sog'lik oqshomlariga yig'ilgan ekanmiz. Men shu fursatdan foydalanib bu ikkala yoshga baxt, saodat, uzoq umr tilayman. Dilnurajon, hamisha baxtli bo'linglar. Sizlarni hamisha baxt, omad hech qachon tark etmasin. Hamisha hamrohingiz bo'lsin. Birdan bir tilagim, baxtli bo'linglar. Baxtli xonadonda turmush quringlar. Xalqimiz maqolasi orziga ayb yo'q. Keng hovli to'lguncha farzand ko'ringlar. Dilnurajon, loy baxtli bo'linglar. Dilnurajon, senga ham kelin. Kuyov muborak bo'lsin. Uzoq umr ko'r, shu farzandlar baxtli ko'rish hamisha nasib etsin. Söz vergenleriniz için rahatlar. Teşekkür. Selamat bo'ling, sağ bo'ling. Samimiy va ezgu tilaklar sizga ham yo'ldosh bo'lsin. Yana bir bora xush kelibsiz deymiz. Qadamlaringizga hasanotlar bo'lsin. Kelin-kuyovlarimizga takror bo'lsa-da bugungi to'ylar muborak bo'lsin. Yuzga chiqqanlar ham to'y kuray deydi. Ilohga kirishga ulgursin. O'zbekning go'zal bir so'zi bor, topganing to'ylariga buyursin. Ilohim xalqimizni topganlari har doim mana shunday yaxshi kunlarga, o'g'il qiz farzandlarini to'ylariga buyuraversin deymiz. Davramiz uzra yana bitta chiroyli tabrik so'zimizga quloq tutamiz. Xorazmdan qadam ranjida qilgan mehmonimiz bor ekan, mana Asror bobomiz iltimos qilishmoqda. Asror bobomizni qudajonlari Maryam opamizni davramiz sibodiy maydoniga tabrik tilaklarimiz, dil qutlovlarimiz uchun taklif qilarkanmiz. Qanda Maryam opamizdan xorazmlik mehmonimizdan kelin kuyovlarimiz uchun atalgan qalb so'zlarimizni birgalikda qarshi olamiz. Maryam opa bormi siz davramizda? Keling marhamat davramizga. Toglar oftob bo'lib porlagan. Meni yurak